Savol javob shartini kimdan boshlaymiz? Bekzod Komiljonov, marhamat. Assalomu alaykum barchaga. Umar meni e'lon qilayotganda ekspert deb e'lon qiladi, lekin ekspert so'zini tushunmaydiganlar ham bor ekan ko'cha-kuyda. Nimani eksport qilasiz deyishadi menga. Ekspert so'zi bilan eksport so'zini sizlardan kutib qolamiz. Mana farqini. Atom jamoasi, marhamat. Ekspert so'zi bilan eksport so'zini farqi. Bekstaga ko'chada Toni Koriga shukr qiling, aka yurib o'ling, tamom. Ha, ko'cha kuyda tanishganida eksport nima deb so'rashganiga. Turist jamoasi, marhamat. Ekspert so'zi bilan eksport so'zini farqi. Ha. Men sizni bir kuchli ekspertni bilaydim. Savolingizam yo'q ekan. Mana qiz arbobidan so'rang. Dirmirdan keyin. Chiroyli. Rahmat, bolalar. Ha, tulpor. Ekspert so'zi bilan eksport so'zini farqi nimada? O'zi o'yin boshlamasdan avval sizlarni ham redaktoradan o'tkazib olish kerak ekan. Nima deb turibsiz, Bekzod aka? Erkak kishi bitta gapirmaydimi? Marhamat, bolalar jamoasi. Eksport so'zi bilan eksport so'zini farqi nimada? Endi kap-katta odam bo'lib turib, O bilan E'ni talashib o'tirsak mana yerda bo'lmaydi-ku. Rahmat. Rahmat. Bekzod Komiljonov qarsagingizlar. Demak, navbatdagi savol yo'llovchi hakamimiz Mavluda Asqarxo'jayeva, marhamat. Assalomu alaykum. Turkistonga tashrif buyurgan aziz mehmonlar va ishtirokchilar. Ishtirokchilarimga savolim shundan iborat. Onasiga qarab qizini ol. Kiyovni kimga qarab tanlash kerak? Ana. Ana, turist jamoasi tayyor ekan, marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Takrorlab beramiz. Tayyor ekan. Onasiga qarab qizini ol, kiyovni kimga qarab tanlash kerak? Mana menga qarab tanlash kerak-da. Yaxshi. Kamtonona javob bo'lsa ham. Midstars. Onasiga qarab qizini ol, kiyovga qarab, kiyovni kimga qarab tanlash kerak? Endi bir 15 yillik qiz sifatida shuni aytaman, jamoalar shunday oldin savol javoblarga oldindan javob tayyorlab keladi. Buni qizchilar biladimi, rezinka deydi, to'g'rimi? Hozir komandalar hammasi bunday qotib rezinkalar o'ylayapti, oldapa sizni savolingizga meni rezinkam tushdi-da. Jigitning tog'asi bo'lsin deb tog'asiga qarab tanlayvering, adashmaysiz. Marhamat, Atom jamoasi tayyor ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Onasiga qarab qizini ol. Kiyovni kimga qarab tanlash kerak? Maldapa gapni aylantirmang, to'g'ri sating, qizingiz turmushga beryapsizmi? Yordamilar kerak. Yaxshi. To'r etib qo'ya qoldi endi, rostini o'zingiz. Balkim ko'nglida bordir. Gender tengligini ta'minlaydigan qizlarimiz chiqsin. Ha, o'sha. Hozir o'shani ta'minlaymiz mana. Marhamat. Onasiga qarab qizini ol, kiyovni kimga qarab tanlash kerak? Mavlida pa, ikkinchi shartda mana onasiga qarab deb qizlar haqida gap qo'shyapsiz. Birinchi shartdan keyin natija yaxshi. Yaxshi, va bolalar jamoasi. Bolalar. Onasiga qarab qizini olinglar deyshgan. Kiyovni kimga qarab olish kerak? Ahror, menimcha biz seni onangni ham topdik.
Mavluda Turg'unova, Asqar Xo'jayev, rahmat. Va savol berish navbati pozitiv hakamimizga. Bobur Bobomurod, marhamat. Ha, jamoalar, assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Endi sal hozir birikta chiqishlaringizda bizga yoqqan mavzu o'tib ketib qoldi. Muhabbatning ko'zi ko'r, qulog'i kar deyishadi. Hozir ko'pchilik ko'z oynakda, quloqchinda yuradi. Muhabbatning holi nima kechdi? Bolalar jamoasi tayyor ekan. Bolalar endoq oqsoqollarga yo'l bermaydi. Mayli. Muhabbatning ko'zi kar, ko'zi ko'r. Mavluda xon qaramay turing. Salom. Muhabbatning ko'zi ko'r, quloqi kar deyishadi. Hozir ko'pchilik ko'zoynakda, quloqchinda yuradi. Xo'p, muhabbatning holi nima kechdi? Bobur aka, sizga yangi aforizm. Birovni muhabbatga qiziqmang, bo'lmasa o'zingiz muhabbatingizdan zerikib qolasiz. Yaxshi. Muxlislarimiz javob berish shart emas, rahmat. Medstars. Assalomu alaykum. Endi oqsoqolning hurmati bor. Demak, muhabbatning ko'zi ko'r, quloqi kar deyishadi. Hozir ko'pchilik quloqchinda, ko'zoynakda yuradi. Xo'p, muhabbatning ahvoli nima kechdi? Ikkita chiziq chiqibdi, sizni qidirib yuribdi. Bobur aka, men sizni 15 yildan beri kuzataman-da, zrenangiz normalni, ochki qanday ko'rsating, ochki ko'zingiz uzmaysiz sahnadan. Bir ko'rshapalak ko'tarib yurdingiz, shunga shubham bor. Siri bor, siri. Bu oyam qaribdilar. Atomdan eshitamiz. Demak, muhabbatning ko'zi ko'r, quloqi kar deyishadi. Hozir ko'pchilik ko'zoynakda, quloqchinda yuradi. Xo'p, muhabbatning holi ne kechdi? Boyagi ahror qani chiq amaking topdi mana. Va agarda tulpor jamoasida javob varianti bo'l. Va buraga takrorlaymiz. Unaqa qaramang. Dek, muhabbatning ko'zi ko'r, quloqi kar deyishadi. Hozir ko'pchilik ko'zoynakda, quloqchinda yuradi. Muhabbatning ahvoli nima kechdi? Tushunmadim, Bobur aka, bir nima deysizmi? Quloqi kar deyishadi. Va turist jamoasi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Zich kunayt. Asta. Muhabbatning ko'zi ko'r, quloqi kar deyishadi. Hozir ko'pchilik ko'zoynakda, quloqchinda yuradi. Muhabbatning ahvoli nima kechdi? Endi Bobur aka, mo'ylov qo'ygan erkakni mo'ylov qo'ygan erkak tushunadi deyishadi. Rostini ayting. Mavluda opaning qizini siz kelin qilyapsizmi? Bu ham yaxshi niyat. Ustozimiz Bobur Bobomurod, Guldiroz Qarsagiylar. Davom etamiz va savol berish navbati Dilmurod O'rinovga, marhamat. Assalomu alaykum barchaga. Ko'chada yaxshi kuz bo'lyapti, shunga kuz fasli. Kuz fasli bo'lyapti. Fasllardan kelib chiqqan holda bir savol bermoqchi edik. Bahorda qizlarni gulga o'xshatadi. Kuzdachi. Hala. Mana turist jamoasi tayyor ekan. Chirishikki.
Bahar'da kızlarını gülge okşatışadı. Küzde çi. Küzde çi hazan bu sekerekti. İyi. Atım caması da öreken. Bahar'da kızlarını gülge okşatışadı. Küzde çi. Assalamu aleyküm. Dilmurat aka ustoz. Qarang siz ustoz yapın. Men ham mana jamoaga bir keraksiz odamman-da. Lekin bir kerakliday his qilaman-da o'zimda aka. Men bu jamoaga nima uchun kerakman deb yurardim. Bularga qiziqroq javob kelmagandan keyin men chiqarib yuboryapti-da bular. Bolalar jamoasi tayyor aka. Bahorda qizlarni gulga o'xshatishadi. Kuzda-chi? Kuzda endi to'g'ri hamma oltay turma endi. Tulpor jamoasi tayyor ekan. Bahorda qizlarni gulga o'xshatishadi. To'y o'xshatamiz. Kuzda-chi? Dilmurod aka, shuni ham bizlardek yop-yosh qizlardan so'raysizmi? Marhamat. Bahorda qizlarni gulga o'xshatishadi. Kuzda-chi? O'lim hozir bahor payting, buni undan foydalan. Qish bo'lsa buningga kuning qoladi. Rahmat, Dilmurod O'rinov Guldiroz Qarsagiylar. Va Hakamlar hay'ati raisi ustozimiz Olimjon Xudoynazarov, marhamat. Rahmat. Avvalambor yana bir bor assalomu alaykum. Bugün belki birinci çorak bo'lganligi uchun jamoalarda sal hayajon bosayapti. Shuning uchun savol javobimiz sal og'ir kechayotganga o'xshayapti mening nazarimda. Atom jamoasi sal o'yin tomonroq o'tib turinglar-da. Mana yana ozgina o'sha yerda orqalarda yozuv bor. Shuni men tomoshabinlar ko'rsin deyapman. To'liqroq yana ozgina beroq yoki bu o'rtaga qarab suringlar. Mana bosh homiyimiz Akfani shiori bu yerda osilgan ekan. Men o'z asli tayyorlagan savolim boshqacha edi. Sal temani o'zgartiraylik dedim hamda bosh homiyni shiori akangdan rom tanlashni o'rgan. Tom tanlashni kimda o'rganish kerak? A Tom jamoasidan eshitamiz. Tayyormi? A Tom jamoasi. Demak, akangdan rom tanlashni o'rgan. Tom tanlashni kimda o'rganish kerak? O'lim aka, qish kelyapti, tomning g'amini yeysiz-da. Hakamlar. Hakamlar ko'ryapsizlarmi, savol berishda ham farq bor-da. Yo, ustoz, lekin to'g'risini aytaman, mana hamma muxlisdan oldim. O'g'li bola ham shu variant keluvdi. Jamoalarga kelib qolmasdan oldin nima e'tibormi deb nima qildim. Yaxshi. Yaxshi indamayapman. Ya ala aytishadi-yu, men ham edim sendek, sen ham bo'larsan mendek. Tulpor jamoasi tayyor ekan. Rahmat, nomingizlar yoqadi menga jamoani. Demak, akangdan rom tanlashni o'rgan, tom tanlashni kimdan o'rganish kerak? Uni Dilmurod akadan so'rang. Rahmat. Bolalar jamoasi tayyor ekan. Obbo. Murodjon, labi. Bosh homiyimizning shiori akangdan rom tanlashni o'rgan. Tom tanlashni kimdan o'rganish kerak? Voy, undan oldingi javob uchun uzr so'rayman. Mana u hozmi banglatama Murod, ishon banglatama. Bitta imkon berdi-da menga, ko'rdingizku, hozir Murod aka bergan javobida. Azgina aka-ukamizmi deyman biz. Rahmat. Yana kimda qanday javob varianti? Turist. Turist. Boburjon. Labay ustoz. Assalomu alaykum. O'tgan tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin ustozga. Qanday javob qo'yding? Akangdan rom tanlashni o'rgan. Tom tanlashni kimdan o'rganish kerak? Men boydan beri chiriyotmiz. Nima desakin barib chiraymiz ustoz. Hozir gapirayotgan gapim ikki tarafdan turib ustoz shogird banglatayotibsizlar-da.
Sizlar vannelarga bizni qo'shira olmayapsiz. Ustoz, Instagramdan yozib olmang. Xo'p, rahmat. Xo'p. Medstart. Iskandar. Akangdan rom tanlashni o'rgan, tom tanlashni kimdan o'rganish kerak? Pul o'lsin bu, pul o'lsin. Bayaqa yozuvga ham tiqing, savol javobga ham tiqing, kodaga ham tiqing oxiri. Ustozimiz Olimjon Xudoynazarov, rahmat. Demak, savol javob sharti o'z nihoyasiga yetdi. Jamoalarga navbatdagi shartga tayyorgarlik ko'rish uchun ruxsat beramiz. Marhamat.